Oldi orti gap keragi yo'q. PR miyar yo'q sizda. Boladan narx qo'yamiz a. Shunday. 3 million 600 ming so'mdan oddiy bilan tashkil etib olib beramiz. 3 million 600 ming 3 so'mdan. million 600 ming so'mdan. Murodjon urg'ochilarni yerigidan ko'rsatdi degan aka ukalarimizga urg'ochilarni haqiqiy noyoblardan, zo'rlardan yetib keldi, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, sizlarga foydali, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Qo'char ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka ukalar. Akalar, xudo xohlasa bugun biz video съёмка qilamiz sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha siz bilgan оптом chi Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, videolarimiz yoqsa, xudo xohlasa like tugmachasini bosib, kanalga obuna bo'lganlar, akalar, obuna bo'lib tursanglar, mana shunaqa videolar chiqarganimizda, akalar, sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Akalar, xudo xohlasa bugun Akmaljon do'stimiz qo'yadi, haqiqiy zo'rlardan kelibdi. Erinmasdan oxirigacha chiroyli qilib, xudo xohlasa sizlarga yoritib beramiz, akalar. Mana. Qo'yda haqiqiy tozalardan, zo'rlardan yetib kelibdi, akalar. Hatto kunimizga, akalar, bugun yakshanba, dam olish kuni. Boshlangan kunlaring hammalaringga xayrli, barakotli bo'lsin. Число larimiz, akalar, 5 iyul 2026 yil, akalar, xudo xohlasa. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, xudo xohlasa urg'och qidirganlarga haqiqiy zo'rlardan, noyoblardan yetib keldi, akalar. Like bosib, akalar, xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz съёмка larni boshladik. Akmaljon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murodjon. Assalomu alaykum, obunachilar. Yirik soliq so'ragan obunachilarimiz yiriklardan ko'p qo'ydi, Murodjon. Zo'rlardan kelibdi, Akmaljon. 80 filistinlar keldi bugunga. Ha, obunachilar, mana yevichlarni o'zlarini ko'rib turibsizlar. Hammasini xudo xohlasa quloq boshlari zo'r, oyoqlari stakan, tuyoq, orqa boshlari, akalar, tik dumba, ayri dumba variantdan, xudo xohlasa. Akmaljon, necha partiya qo'shiq beramiz bugun? Bugungi bir 3 partiya ma'nili, ma'noli qo'ylarimiz bor. Murodjon, bu yerda oxirida ko'rib turibsiz. Bugun birinchi partiyamiz nechta dona? 8 dona, bir pachka obuna, bitta obunachimiz qo'y, Murodjon, bir pachka. 8 dona ekan. Hurmatli obunachilar. Qo'ylar, qarang. Mana buni qaranglar. Hammasi. Mana bu dumbalarni qaranglar, akalar. Dumbalar nihoyatda chiroyli. Quyoshga to'ldigan simjum variantlardan ham bor ekan, akalar. Mana buni qaranglar, xudo xohlasa yebichlari a'lo darajada ekan, akalar. Yebistonda muammosiz giramman. Qo'chqorga tayyor variant ekan, Akmaljon. Qo'shma qo'shma olishaveradi, bor. Qo'chqor qafas bo'lsa o'zlarida, shuni qo'shib uzoq yillar bolasini olib yurishaveradi uni. Uzoq yillar, akalar, bolalarni olib, xudo xohlasa olib yurar ekansizlar. Akmaljon, videolarni bugun ko'p cho'zmaymiz. Iloji boricha tezroq video olishga harakat qilamiz, qisqa qilib, ma'noli qilib. Kun ham issiq bo'lyapti, o'zingiz ko'ryapsiz. Xo'p, ma'lumotlarni beraveramiz. Akmaljon, bular yosh oyligi qanaqa ekan? 4 tish, 6 tish, Murodjon. 4 tish, 6 tish variantlari. Bo'y pastlari nima deymiz, Akmaljon? Bo'ylari 80 85, Murodjon. 80 85. Akalar, 4 tish, 6 tish variantlaridan ekan, xudo xohlasa, yosh variantlaridan. Mana qiziqqanlar, akalar, метка ni qilib tashlayverasizlar. Xudo xohlasa pastda nomerda Telegramlar bo'ladi. Ishlaringni bitirib berishadi, xudo xohlasa. Akmaljon, xudo xohlasa yebishlarda muammosi yo'q, bir hafta sinab olishaveradi. Yana bir hafta sinov olishaveradi. Bir gram muammosi yo'q ishda. Sinovdan o'tdi bizda. Mana sinovdan o'tibdi, akalar, xudo xohlasa. Soni 7 bosh edingiz, a? 8 dona. 8 bosh edingiz, 8 bosh, akalar, xudo xohlasa. Oyoq qo'llari uzun, haqiqiy qo'chqorga tayyor variant, xudo xohlasa. O'zlarida zo'ri bo'lsa o'zlariga moslab qo'chqardi. Yaxshisini olib qo'yishga man hoji o'g'lon bilaman. O'shani qo'shib 5-6 cho'chimay bolasini olishaveradi, cho'chimay. Akalar, xudo xohlasa yetib olishi ham yaxshi, qurib qolmagan. Haqiqiy zo'rlardan. Olishaveradi. Badani zo'r qo'chqorga tayyor. Badani zo'r, haqiqatdan tayyor variantda. Akmaljon, videoni ko'p cho'zmaylikda, buni narxiga o'taveramiz. Akmaljon, narxi nima deymiz, Akmaljon? Oldi qochdi gap kerak yo'q, Murodjon. 7,5 million so'mdan Volga Toshkentga yetkazib olib beramiz. Hammasini olgan odamga 7 Hammasini olgan odamga 7,5 million so'mga ketaveradi. Tanlab olsa qanday bo'ladi, Akmaljon? Плюс minuslari bor, kelishamiz. Telefonda o'zingiz kelishaverasiz. Telefonda ish bitadi, xudo xohlasa. Bemalol. Menga yoqdi, mana shu kunda telefon qilsa ishlar bitadi, xudo xohlasa. Доставка ni qayergacha uyushtirib berasiz, Akmaljon? Volga Toshkentga yetkazib olib beramiz. Aytilganda Samarqandga yetkazib olib beramiz, Murodjon. Samarqandgacha. Qolgan Akalar. o'rinda kelishilgan holda. Qolgan holatlarga, akalar, kelishilgan holatda, xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Yaxshisini qo'shib, uzoq yillar bolasini olishsin. Qo'shqarda so'roqlar qara ko'ra bilmadi, yirik so'roqlar. Haqiqatdan, akalar, so'liqlar yirik, xudo xohlasa. Piyoslari ham 85 ga olishaveradi, Murodjon. Haqiqiy zo'rlar, akalar, yurish turishlari hammasiniki chiroyli, go'zal nihoyatda. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, метка ni qilib tashlayverasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Akmaljon, keyingi partiyalarga o'taveramizmi? Keyin partiyalar so'ramiz. Akalar, biz keyingi partiyaga o'taveramiz. Hurmatli obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa sorini haqiqiy sim uchun toza variantlardan ekan, akalar. Mana erinmasdan hozircha ko'rib turasizlar. Akmaljon, soni nechta bu yerda? Bu yerda ham 8 dona, Murodjon. Bu yerda 8 dona. Bu yengil, ha. Hammasi qo'ch, hammasi sovlig'i? Hammasi urg'ochi. Qo'chqori yo'q. Qo'chqori yo'q. Qo'chqori, akalar, ichida yo'q. Hammasi sovliq mana, akalar, xudo xohlasa. Qo'chqorni sentyabrda qo'shaveradi bunga. Mana sentyabrda xudo xohlasa qo'chqorni qo'shib uzoq yillar bolalarni olib yuraverasizlar. Hammasi dumbalari, akalar, tikka dumba, mana bunaqa yorma dumba. Akalar, xudo xohlasa chiroyli, go'zal variantlardan. Mana. Hammasi, akalar, mana yeb turibdi. Zo'rlardan, akalar. Mana quyoshda to'g'rilangan simjum variantlardan, akalar, xudo xohlasa 8 bosh. Xudo xohlasa puli arzon bo'ladi mana, akalar. Xo'p, Akmaljon, xudo xohlasa ma'lumotlarni beraverasiz. Xudo xohlasa yeb ichishlari Yeb ichsa sinov. Sinovdan o'tgan. Bir hafta, ha, sinovdan o'tdi. Bir hafta yana sinov olishaveradi. Gram ham muammosi yo'q umuman. Nima muammosi yo'q, a? Umuman muammosi yo'q. Mana akalar, sallar bo'lib terilib, xudo xohlasa mana yeb ichib turibdi. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Quloq boshlari ham mana xudo xohlasa hammasi aka but butun. Aksariyat butun, Murodjon. Bir cho'pon. Bir cho'pon ekan, a? Bir cho'pon, ha. Jonivorlar haqiqiy. Akmaljon, bular necha oylikka beramiz bularni? Bular, Murodjon, 5-6 oylik atrofida. 5-6 oylik atrofida. 6 oylik atrofida. 5-6 oylik atrofida xudo xohlasa. Akmaljon, bo'ylari 70 dan oshib chiqadi. 70 ga olishaveradi. 70 ga olish. Plyusda, Murodjon. 70 plyusga akalar olar ekansizlar. Akalar, 70 plyusga olar ekansizlar. Mana qaysi qo'y yoqsa, метка ni qilasizlar akalar, tashlayverasizlar xudo xohlasa. Bitta ham, ikkita ham sotilaveradi, Akmaljon. Ikkita ham sotilaveradi. Maqsad sotish, Murodjon. Telefon qilishaveradi bemalol. Bemalol telefon qilaverasizlar akalar, xudo xohlasa ishlaringni Buni bitirib berishi. qo'yni olsin, daromad qilsin, Murodjon. Uzoq yillar, bir 5-10 yil qo'shmay daromad qilishaveradi bemalol. Qo'chqorishi yaxshisidan qo'shishadi, kashtan. Yoshidan boqaman deganlar akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bolasini o'zim olaman degan obunachilarni tanish bilishlarga поделиться qilib qo'yasiz. Mana akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akmaljon, endi buni qiziq joyi narxida, narxiga o'taveramiz. Narxi, Murodjon, o'ta yengil bo'ladi. 3 800 000 so'mdan oldi qochdi, gap keragi yo'q. Vodiy bilan Toshkentga yetkazib olib beraman bularni. 3 800 000 3 so'm. 800 000 so'mdan. 3 800 000 so'mdan akalar, xudo xohlasa vodiy bo'ylab Toshkentgacha xudo xohlasa sizlarga yetkazib Qolgan olib borish. kelishilgan holda 3 800 dan aytilgan narx bo'yicha Toshkentga yetkazib olib beraman, Murodjon. Mana akalar, bemalol akalar aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi qo'y yoqsa, Akmaljon, ozgina oldinroqqa yurgizaylikchi. Yurish turishlarni bir ko'rsataylik obunachilarga. Obunachilar, mana bemalol qaysi biri yoqsa, mana aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Mana akalar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz akalar keyingi partiyalarga o'taveramiz. Keyingi partiyalarga o'taveramiz, Akmaljon. Ha, keyin partiyaga o'taveramiz, Murodjon. Hurmatli obunachilar, biz endi so'nggi partiyaga urg'ochilarni haqiqiy noyobidan, zo'rlardan ekan, Akmaljon. Puli yengillarda, Murodjon. Puli undan ham yengil bo'ladi, a? Undan ham yengil bo'ladi. Ikkinchi partiyaga qaraganda undan ham yengilroq O'zim bo'ladi. tarbiyalab olaman degan obunachilarimizni tavsiya qilamiz buni. Akmaljon, necha oylikka beramiz bularni? Bular, Murodjon, 3-4 oylik atrofida. 3-4 oylik atrofida. 3-4 oylik atrofida. Urg'ochi mi hammasi bular? Urg'ochi, 3 dona urg'ochi uchalasi. 3 dona urg'ochi akalar, mana qaranglar, xudo xohlasa. Hammasini quloq boshlari but-butun ekan, Akmaljon. Quloq tiq tegmaydi, Murodjon, ularni. Quloq boshlari but-butun akalar. Quloq boshlari. Orqa boshlariga alohida ahamiyat berasizlar, orqa boshlari mana Hech kim bunaqa. emas qo'ylar. Chiroyli, chiroyli. Kelishgan, o'ziga yarasha. Mana uzoq yillar xudo xohlasa boqib yuraman degan aka-ukalarga tavsiya qilaveramiz. Qo'y qolaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz, Murodjon, bularni. Sutga to'yib emgan variantlari ekan, Akmaljon. Variantlarida. Mana oyoqlari akalar, alohida ahamiyat berasizlar, oyoqlari stakan tuyoq. Haqiqiy chiroyli, zo'r variantlardan akalar, xudo xohlasa. 3-4 oylik atrofida deyaptilar, xudo xohlasa mana o'tlarda xudo xohlasa xotirjam yeb, yemlarni yeveradi mana. Yemashani yeveradi. Yemashani yeveradi, xotirjam. Xudo xohlasa, Akmaljon, yeb ichishlariga garantiya ham berasiz bir hafta. Bir hafta garantiyalari bor, sinab oshaveradi bemalol. Bemalol sinab olishaveradi. Bemalol sinab oshaveradi. Gram muammosi yo'q. Akmaljon, kun ham issiq, endi buni narxiga o'taylik, Akmaljon. Narxi nima deysiz? Qolgan ma'lumotlarni telefonda beraverasiz. Murodjon, oldi orti gap keragi yo'q. PR miya gap, unaqa gap yo'q sizda. Boladan narx qo'yamiz a. Shunday. 3 600 000 so'mdan vodiy bilan Toshkentga yetkazib olib beramiz. 3 600 000 3 so'mdan. 600 000 so'mdan. 3 600 000 so'mdan, hurmatli obunachilar. Mana ketavergan, xudo xohlasa hammasi bir joyga ketsa. Akmaljon, bitta olaman desam sotaverasizmi? Bitta olaman desa ham sotiladi. Maqsad sotish, bemalol telefon qilishaveradi. Murodjon, bemalol telefon qilishaveradi. Hamma partiyada aytgan narximiz muhim emas. Xayr sunnatga chiroq qo'yib beramiz, telefon qilishaversin. Talash tortishib Ha, talab tortishib olishaveradi. olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa haqiqiy zo'rlardan, go'zallardan boqaman deganlar. Aytilgan narx muhim emas. Mana yuzlari. Xayr sunnatiga ozmas o'tib beramiz, ko'p emas lekin, Murodjon. Ko'p emas, ha, oz emas, Xayr ha? sunnatiga o'tib beramiz. Mana akalar, xudo xohlasa xayr sunnatiga oz-moz o'tib beraman deyaptilar, ko'p emas. O'tlarni yeb turgan, xudo xohlasa o'ynab turgan mana qo'zichoqlar haqiqiy zo'ridan boqaman deganlar akalar bugun aloqada bo'laverasizlar mana. 3 dona xudo xohlasa zo'ridan. Mana obunachilar, qaysi biri yoqsa xudo xohlasa bitta ham, ikkita ham sotib olar ekan, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Hammasi urg'ochi, xudo xohlasa 3 600 000 so'mdan. Aytilgan narxlar muhim emas deyaptilar, bemalol aloqaga chiqar ekansizlar, xudo xohlasa hamma partiyani o'tib beradigan joyda bor ekan. Kanal rivojini bittadan laykni bosib qo'yishsa, поделиться qilib qo'yishsa, chiroyli qilib xayr sunnatiga narxlarni o'tib beramiz, kelishtirib. Bo'ldi. Akmaljon, so'nggi partiyamizda bizda bu. Ha, so'nggi partiyamiz bu. Akalar, xudo xohlasa ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Xudo xohlasa narxlar arzon bo'lgan bo'lsa, kommentariyada iliq fikrlar qoldirasizlar akalar, xudo xohlasa. Akmaljon, obunachilarga nima deymiz? Bittadan laykni bosib, tanish bilishlar поделиться qilishsa, chiroyli qilib xayr sunnatiga narxni o'tib beramiz, Murodjon. Shunaqa arzon qilib chiqarib berasiz? Arzon qilib chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Akalar, kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa qilib turasizlar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi.